assalomu alaykum siz mirzo ulug'bek nomidagi o'zbekiston milliy universiteti ijtimoiy fanlar fakultetining falsafa va mantiq kafedrasi katta o'qituvchisi falsafa tarixi bo'yicha falsafa doktori xurshid ilhomovich toshevning qadimgi dunyo falsafasi tarixi, tarixi kursi doirasida berib borilayotgan ma'ruzalarini tinglab tomosha qilmoqdasiz bugun sizlar bilan miloddan avvalgi 5 asrda vujudga kelgan qadimgi yunon falsafasining o'ziga xos namunasi bo'lgan sofistlar falsafiy maktabining dunyoqarashi g'oyalari va qarashlari xususida gaplashib o'tamiz biz ma'ruzamiz tinglovchilar tomoshabinlar xususan aziz talabalarimiz zeriktirib qo'ymasligi xususan taqdim etilayotgan video material hajm nuqtai nazaridan katta bo'lib ketmasligini hisobga olgan holda uni qisqa ma'ruzalar ko'rinishida hukmingizga havola etamiz jumladan bugun umumiy ma'noda sofistlar falsafiy maktabining kelib chiqishi xususida gaplashamiz bu borada dastlab sofistika so'zining ma'nosi uning ijtimoiy hayotdagi talqinlari qolaversa sofistika falsafiy maktabi kelib chiqishiga turtki ko'rsatgan ijtimoiy siyosiy tarixiy omillar hamda safistika maktabining kelib chiqishiga ta'sir ko'rsatgan g'oyaviy omillarni ko'rib chiqamiz siz sofistika yoki sofizmlar so'zini hayotingizda juda ko'p bora eshitgansiz va tinglagansiz hech bo'lmaganda sofistika yoki sofizmlar so'zini eshitmagan bo'lsangiz safsata so'zini ko'p borada ko'p bora hayotingizda uchratgansiz ko'pincha falsafa umumiy ma'nodagi falsafa kurslari haqida gap ketganda birinchi mavzu falsafa so'zining ma'nosiga bag'ishlanadi ya'ni filos plyus sofos so'zlari yani, sofos donishmandlik filos muhabbat aynan biz ko'rib chiqayotgan sofistika maktabi vakillarining nomi ham aynan sofos so'zidan olingan ya'ni soddaroq qilib aytsak nomi ham aynan sofos so'zidan olingan ya'ni soddaroq qilib aytsak yunoncha donishmandlik ma'nosini anglatadi donishmandlar maktabi degan ma'noni anglatadi ammo ammo sofistika maktabi o'zining taraqqiyoti mobaynida ya'ni safistika maktabining vakillari ko'rsatgan faoliyat aynan safistika so'zining donishmandlik emas shunchaki oldi qochdi gaplar ma'nosida tushunilishiga sabab bo'ldi falsafa tarixiga oid adabiyotlar ma'ruzalar va video materiallarni ham ko'p bora ko'rgansiz biror bir maktab kelib chiqishi haqida gap ketar ekan uning kelib chiqishi muayyan shaxs yoki muayyan hudud bilan bog'liq ekanligi tushuntirib o'tiladi masalan deylik jumladan biz siz hurmatli talabalar bilan oldin ko'rib chiqqan ayrim maktablarni olib qaraylik masalan eley maktabi pifagor maktabi eley maktabi haqida gap ketganda mazkur maktabning eley maktabi deb atalishi uning qadimgi yunonistondagi eley shahrida kelib chiqqanligi bilan bog'lanadi va aynan eleyda vujudga kelib tarqalib gullab yashnaganligi tufayli bu maktab eley maktabi deb ataladi yoki pifagor maktabini olib qaraylik pifagor maktabi asoschisi pifagor bo'lganligi tufayli mazkur maktab va pifagorning pifagor qarashlari va uning shogirdlari izdoshlarining qarashlari umumiy ma'noda jamlanib pifagorchilar maktabi qarashlari deb ataladi ammo sofistika maktabi sofistlar maktabi biror bir shahar yoki biror bir asoschining ismi bilan bog'liq emas boshqacharoq qilib aytadigan bo'lsak sofistika so'zining kelib chiqishi yuqorida aytganimizdek etimologik jihatdan qadimgi yunon tilidan tarjima qilinganda sofos yani donishmandlik ma'nosini anglatadi lekin siz hayotda juda ko'p bora kuzatgansiz filmlarda ham hatto ko'rgansiz kitoblarda ham o'qigansizki biror bir so'z biror bir fikrni eshitgan odam o'sha fikrning ishonchli emasligini shunchaki oldi qochdi ekanligini yoki chinni xato qilib ko'rsatilayotganini yoki xatoni chin qilib xato fikrni chin fikr qilib ko'rsatilayotganligini bilib qolsa bunday holatni u opponentiga qarab siz safistikani qo'llayapsiz sofizmlarni qo'llayapsiz degan fikrni bildirishi mumkin bu bejiz emas albatta chunki dastlab donishmandlar sifatida qaralgan safistlar maktabi vakillari keyinchalik odamlarda shubha uyg'ota boshladi ularning faoliyatini odamlar salbiy baholay boshladi ularga nisbatan odamlar ishonchsizlik bildira boshladi bu haqda gaplashishdan oldin yana bir jihatga e'tibor qaratish lozimki o'zbek tilida ham safistika so'zi yoki safizmlar so'zi sharq mutafakkirlari asarlarida safsata ko'rinishida ishlatiladi va e, eng qizig'i shundaki bugungi zamonaviy hayotimizda ham biz aynan safsata yoki safsatabozlik quruq gaplar shunchaki aldamchi so'zlar balon parvoz qarashlar yoki oldi qochdi gaplar biror bir ma'noni anglatmaydigan gaplar biror bir natijaga olib bormaydigan nazariyalar degan ma'nosida safsata so'zini qo'llab kelamiz albatta bu o'ziga xos tarixiy asosga ega boshqacha qilib aytganda sofistika so'zi ya'ni donishmandlik bo'la turib uni shunchaki boshni xotirish, oldi qochdi ahmoqgarchilik deb atalishi o'ziga xos tarixiy asosga ega ayni hodisa u muayyan bir sabablar tufayli shakllangan ayni munosabat safistika maktabiga bo'lgan ayni munosabat muayyan tarixiy asos va sabablar tufayli shakllangan buni tushunish uchun qadimgi yunonistondagi beshinchi asr melotdan avvalgi beshinchi asrni biroz yodga olishga to'g'ri keladi jumladan qadimgi yunonistonda melotdan avvalgi beshinchi asrda tiraniya va aristokratiya singari davlat boshqaruv shakllari inqirozga uchrab demokratiya kirib kela boshladi va bu gullab yashnadi demokratiya sizga ma'lum demos xalq kratos boshqaruv xalq bosh davlatning xalq tomonidan boshqariladigan usuli ya'ni xalq boshqaruvi deb ataladigan usul qadimgi unon demokratiyasi bugungi kun demokratiyasidan bir muncha farq qilgan albatta bugungi kun demokratiyasi o'zining g'oyaviy ildizlarini qadimgi yunon demokratiyasidan olganligi tayin unga e'tirozimiz yo'q ammo qadimgi bugungi kundagi demokratiya ko'pincha bilvosita ishtirokni xalqning davlat boshqaruvidagi bilvosita ishtirokini nazarda tutsa qadimgi yunonistondagi demokratiya qadim uh, xalqlarning aholining mamlakat aholisining bilvosita ishtirokini nazarda tutgan demokratiya yoki siyosiy faoliyat yigirma yoshdan oshgan erkin qadimgi yunon shaharlari polislari jumladan afina fuqarosi uchun kundalik hayotning ajralmas qismi bo'lgan jumladan etikdo'st etikdo'ztlik bilan shug'ullanib savdogar savdogarlik bilan dehqon dehqonchilik bilan yoki hunarmand hunarmandchilik bilan shug'ullanar ekan qo'shimcha tarzda parallel ravishda o'zining kundalik hayotining ajralmas ajralmas qismi sifatida bevosita siyosiy faoliyatda ham ishtirok etgan bugungi zamonaviy til bilan aytganda qadimgi yunoniston xususan afina aholisining erkin qismi ya'ni afinaning erkin qul bo'lmagan fuqarolari afina, afina polisining haqiqiy ma'nodagi a'zolari o'zlarining asosiy faoliyatlaridan tashqari yarim shtat asosida siyosiy faol siyosiy siyosatchi sifatida faoliyat ko'rsatganlar demokratiya deganda yoki siyosiy faoliyat deganda qadimgi yunon aholisi barchaning birdek siyosatdagi ishtirokini tushunishgan biror bir huquqiy yoki siyosiy masalani hal qilishda barcha birdek qaror qilgan albatta muayyan shaharlarda muayyan farqlar ham bo'lgan bo'lishi mumkin tarixiy tafsilotlarga yoki aniq detallarga berilmagan holda qadimgi yunon demokratiyasi haqidagi umumiy tasavvurni oladigan bo'lsak biror bir huquqiy masala yoki siyosiy masala barchaning ishtirokida barchaning fikrini hisobga olgan holda ochiq ovoz berish yo'li bilan hal qiling endi bu jarayon qanday kechdi bu jarayonda eng muhim hisoblangan narsa har bir jarayon ishtirokchisi o'zining haq ekanligini isbotlashda qonun doirasida haq ekanligini isbotlashda chiroyli nutq so'zlashi kerak bo'lgan kimda kim o'zini nutqi orqali ko'pchilikni o'zining haq ekanligiga ishontira olsa o'zining huquqiy jihatdan haq ekanligiga ishontira olsa u odam muayyan jazodan ozod bo'lishi yoki huquqiy jihatdan sudda yutib chiqishi mumkin bo'lgan bitta mumtoz namunani esga olamiz jumladan masalan siz ıı, biz tayyorlagan demokrit haqidagi video materialni ko'rganingizda bir misolga ko'zingiz tushgan bo'lishi kerak albatta xususan demokrit otasidan qolgan yuz talant boylikni kadim, qadimgi dunyo shaharlarida sayr qilib bilim olishga sarflaydi qadimgi abder ya'ni demokrit yashab o'tgan shahar nazarda tutilmoqda qonunlarga ko'ra ota bobolardan qolgan merosni yoki oila merosini behudaga sarflab yo'q qilib yuborish ko'kka sovurish huquqiy jihatdan jinoyat hisoblangan va unga jazo tayinlanishi kerak bo'lgan sud jarayonida demokrit otasidan qolgan boyliklarini bekorga sarflamaganligini ta'kidlaydi va buning isboti sifatida demokrit o'zi yozgan bir kitobni o'qib beradi va aytadiki men otamdan qolgan pullarni merosni yuz talantni boshqa xalqlarning bilimlarini fanlarini ilmiy yutuqlarini va falsafasini o'rganishga sarfladim deya keltirilgan mazkur tezisning isboti sifatida o'zi sayohat mobaynida qadimgi dunyo shaharlarida o'rgangan bilimlarini mujassamlashtirgan bir asarni o'qib beradi va u asarni eshitgan qadimgi abder fuqarolari o'zlarining qarshilarida shunchaki pulni sarflab yuborgan takasaltang emas mashaqqatlar chekib kelgan buyuk donishmand turganligini ko'rib nafaqat demokritga yuklangan aybni olib tashlaydilar balki unga ko'rsatgan jasorati ilmiy faoliyati uchun badal ham to'lab beradilar va bu to'langan badal u sarflagan yuz talantdan miqdoridan ham yuz talant miqdoridan ham ortiqroq bo'ladi mana ko'rinib turibdiki qadimgi yunoniston demokratiyasini tushunish uchun uzoq muhokama qilmasdan mana shunday misollardan foydalansak qadimgi yunon demokratiyasi qadimgi yunon sudlari qanday faoliyat yuritganligi haqida tasavvurga ega bo'lish mumkin bo'ladi ayni jarayon ayni ko'rinishdagi jarayon bevosita qadimgi yunonistonda notiqlar diplomatlar va huquqshunoslar faoliyatining rivojlanishi gullab yashnashi ularning nazariy asoslarining takomillanishi metodologik asoslarning takomillashi va notiqlik amaliyotining o'ta darajada yuksak darajada rivojlanishiga olib keldi xususan aynan ana shu notiqlik diplomatiya huquqshunoslik siyosatshunoslik bo'yicha ta'lim beradigan o'qituvchilar yuzaga kelishdi boshqacha qilib aytganda ana shu o'qituvchilar sofistlar edi Sofistlar nafaqat ko'pchilikni siyosiy va huquqiy faoliyat uchun tayyorlashar nafaqat ularga notiqlikdan dars berishar balki pul evaziga fuqarolarga sudda so'zlash uchun maxsus nutqlar ham yozib berishardi yana bir qiziq jihat shundaki sofistlar bugungi kundagi zamonaviy repetitorlar deb ataymiz yoki boshqacha qilib aytganda bizni ham shu qatorga kiritish mumkin o'zining ilmiy faoliyati uchun ilmiy pedag ilmi pedagogik faoliyati uchun pul olgan birinchi shaxslar tarixdagi birinchi shaxslar sofistlar hisoblanadi ya'ni pul to'lab ta'lim olish bilim olish faoliyatining asosini qo'yib bergan birinchi shaxslar bu safistlar hisoblanadi ana endi safislar mana shu sharoitda mana shu tarixiy ijtimoiy tarixiy va siyosiy shart sharoit tufayli yuzaga keldi safislar juda ko'plab qonunlarni nutq qoidalarini mantiq qoidalarini va siyosiy qonunlarni nafaqat o'zlari yashab turgan boshqa shaharlardagi qonunchilikni ham o'rganib chiqishardi va bu esa bevosita ularning yuksak mantiqshunos yuksak huquqshunos yuksak notiq va buyuk siyosatchi siyosatshunos albatta siyosatchidan ko'ra ko'proq bu yerda siyosatshunos atamasi to'g'ri keladi chunki ular siyosiy yetakchi emas masalan deylik qonunlarni yozib beruvchi ya'ni siyosiy jarayonlarning nazariy asoslarini yaratuvchi shaxslar bo'lgan va siyosiy fanlar bo'yicha ta'lim bergan shaxslar bo'lgan aynan siyosatshunos olimlar e, va siyosatshunos pedagoglar mantiqshunos pedagoglar mantiqshunos olimlar sifatida ularni tafsiflash mumkin bo'ladi albatta sofistlar mantiq qoidalarini mukammal bilganlar degan e, iddaodan yiroqmiz ular ayni qoidalarni aytib o'tmasalarda o'z faoliyatlarida mazkur qoidalardan muayyan ma'noda foydalanganlar yoki mazkur qoidalarni biz bugungi kunda ataydigan atamalar bilan bo'lmasada tushuntirib berishga harakat qilganlar mana shu ularning oldiga qo'yilgan biz yuqorida aytib o'tgan vazifalar safistlarning dunyoqarashini shakllanishiga sabab bo'ldi Uh, yana bir jihatga e'tibor qaratish kerakki sofistlar nafaqat shunchaki uh, siyosiy huquqiy va mantiqiy notiqlik amaliyoti bilan shug'ullanishdi o'zlarining bu boradagi faoliyatlarini falsafiy nuqtai nazardan asoslashga ham urinishdi qadimgi yunoniston qadimgi yunon sivilizatsiyasi haqida gap ketganda bir jihatni doim yodda tutish kerak qadimgi yunonistondan chiqqan barcha mutafakkirlar yozuvchilar adiblar o'zlarining faoliyatlarini haykaltarosh deysizmi san'atkor deysizmi qaysi birini olib qaramang o'zlarining faoliyatlarini hattoki tarixchilar ham muayyan falsafiy g'oyalar orqali asoslashga uringanlar go'yoki u vaqtda falsafiy asosga ega bo'lgan qarashlargina haqiqiy chin fikrlar hisoblangandek tuyuladi endi safistlar maktabining asosiy faoliyatlarini ularning ijtimoiy siyosiy nuqtai nazardan kelib chiqishi ularga ta'sir ko'rsatgan tarixiy shart sharoit haqida gaplashdik endi nima uchun o'sha yuqorida aytganimizdek sofistlarga odamlar salbiy munosabatda bo'lishdi dastlab ularni donishmand sifatida ulug'lashgan ularga ishonishgan ammo sofistlar mantiq qoidalarini buzish orqali va o'zlarining ayrim fikrlari orqali chinni xato xatoni chin qilib ko'rsatadigan nutqlar tayyorlash va shu tayyorlash bilan shug'ullanib ularni tayyorlashni o'rgatish bilan ham shug'ullandilar va bu faoliyat nima uchun kerak edi eng avvalo shu sudda inson o'zini haqligini isbotlashi va sudda yutib chiqish uchun kerak edi sofistlar yuqorida aytganimizdek o'z dunyoqarash o'z faoliyatlarinining dunyoqarash asoslarini falsafiy asoslarini topishga urinishdi masalan safistika maktabining asoschilaridan yetakchi asoschilaridan biri sifatida ko'rsatiladigan protagor inson barcha narsalarning mezoni degan fikrni ilgari surdi bu nima degani edi inson uchun bor bo'lgan narsalar bor inson yo'q deb hisoblaydigan narsalar yo'q ya'ni inson boshqacharoq qilib soddaroq qilib tushuntirganda protagor bunday demagan shunchaki tushunarli bo'lishi uchun aytyapmiz inson nimaniki chin yoki foydali deb hisoblasa u chin yoki nimanidir xato deb hisoblasa u xato yoki safistlar tomonidan ilgari surilgan yana bir qarashga e'tibor qarataylik e, tezisga to'g'rirog'i har qanday fikrning har qanday chin fikrga qarama qarshi boshqa bir chin fikrni ham isbotlash mumkin ya'ni biror bir fikrning ayni paytda chinligini ham xatoligini ham bir varakayga isbotlash mumkin degan fikrni ilgari suradilar esingizda bo'lsa mantiq kursidan tanish bo'lsangiz bu o'sha nozitlik qonunining buzilishiga misol bo'lishi mumkin ekan endi mana shunday fikrimiz nazariy jihatdan biroz tushunarli bo'lishi uchun ayrim misollarga to'xtalib o'tamiz sizga ma'lum ezob masallarini eslang ezob haqidagi masalda ezobning xo'jayini ksanf mast paytida mehmonlar bilan uyga kelgan mehmonlar bilan garov bog'lashib bahsda men ertaga dengiz suvini bir tomchi qoldirmasdan sip beraman deb bahsga kirishadi ertalab sarxushlik holatiga kelgandan keyin nima deb qo'yganini biladi qolaversa u agar yutqazsa bor mol mulkini opponentlariga ya'ni qarama qarshi tarafga berishi kerakligi haqida so'z berib qo'ygan edi opponentlar kelganda o'zining dono quli ezob borligi esga tushib ezobga kisanov murojaat qiladi shunda ezob aytadi sen ularga ayt dengiz bo'yiga kosalarini terib qo'yishsin deydi ey nodonqul sen nima deyapsan men qanday qilib dengiz suvini sib qoraman desa yo'q sen isibqormaysan sen ularga aytasan-ki, siz menga faqatgina dengiz suvini ajratib bering deysan deydi bu nimani anglatadi aslida dengiz suvi ko'plab daryolar ko'llar va boshqa manbalardan keladigan suvlar orqali hosil bo'ladi lekin ezob ularga aytayapti, faqatgina dengizning o'zigagina tegishli bo'lgan suvni ajratib bersin deydi vaholanki bunday suvning o'zi yo'q Aa, bu yerda ko'rib turibsizki ayniyat qonuni buzilyapti dengizning faqatgina dengizning suvi tushunchasi bilan dengizga quyiladigan suvlar tushunchalari aynanlashtirilgan holda ayniyat qonunini buzish orqali vaziyatdan yutib chiqib ketilyapti e, boshqacharoq qilib aytsak aslini olganda ksanf yutqazdi ezobning hojasi lekin muayyan mantiq qoidalarini Uh, muayyan so'z o'yinlarini qilish muayyan mantiq qoidalarini buzish va so'z su o'yinlarini qilish orqali kisan uh, g'olib bo'lyapti yoki yana bir holatni uh, eslashimiz mumkin bir kishi ikkinchisidan so'radi sening yoshing nechida o'ttizda otangnikichi otamniki ham o'ttizda o'ylab ko'ring bir varakayga bola va otaning yoshi o'ttiz yoshda bo'lishi mumkinmi mumkin mü? emas shunda so'ragan kishi qayta so'raydi qanday qilib sening yoshing otangning yoshi bilan teng bo'lishi mumkin chunki otam men tug'ilgandan keyin mening otam bo'ldi degan fikrni aytib o'tadi ayni o'rinda ko'rib turibsizki otalik staji bilan otaning haqiqiy inson sifatidagi yoshi aynanlashtirish orqali otamning yoshi men bilan teng degan fikr isbotlanilayotganini ko'rishimiz mumkin yoki ya deylik yana bir misolni keltirib o'tishimiz mumkin sening iting bormi ha bor u itning otasi ham bormi ha bor u ota ham senikimi ha meniki demak sening otang it ayni o'rinda mazkur misolga diqqat qaratilsak u ota ham senikimi deganda ya'ni itning otasi bo'lgan sening itingning otasi bo'lgan it ham sening itingmi degan savol u ota ham senikimi degan savol bilan aynanlashtirilyapti ha u ota ham meniki degandan so'ng u ota ham meniki ya'ni degan fikr u mening otam degan fikr bilan aylanlashtiriladi. demak ko'rinib turibdiki ayni holatda ayniyat qonunini buzish orqali u ota ham meniki degan fikrni keltirib chiqarish orqali sening otang it degan fikrni isbotlab berilyapti aslini olib qaraganda esa hech zamonda odamning odam bolasining otasi it bo'lishi yoki itning bolasi odam bo'lishi mumkin emas mana shunday holatlar e, sofistlar tomonidan sudlarda juda ko'p bora qo'llanildi sofistlar bevosita ishtirok etmagan bo'lsada sofistlar yozib bergan nutqlar yoki sofistlar tayyorlagan shogirdlar e, tomonidan juda ko'p bora qo'llanilganligi tufayli dastlab ularni donishmandlar sifatida qabul qilgan qadimgi yunon xalqlari keyinchalik ularni shunchaki olib qocharlar aravani quruq olib qochuvchilar quruqdan quruq khurug gap gap sotuvchilar gapining biror bir ma'nosi yo'q yoki shaxsiy manfaati yo'lida odamlarning miyasini qotirib boshini aynitib yuboruvchi shaxslar sodda qilib aytganda safsatabozlar sifatida qabul qila boshlashdi endi maruzamizning oxirgi qismiga e'tibor qaratamiz ijtimoiy siyosiy jihatdan tashqari sofistlar maktabining kelib chiqishini falsafiy tarixiy nuqtai nazardan ham tadqiq etish yoki tushuntirish mumkin masalan qanday qilib degan savolga quyidagicha javob beramiz sizga ma'lumki melotdan avvalgi beshinchi va to'rtinchi asrlarda qadimgi uh, yunon sivilizatsiyasida qadimgi yunon falsafasi tarixida mumtoz yunon falsafasi deb nomlangan bir davr boshlandi albatta o'sha davrda shunday deb atalmagan tadqiqotchilar tomonidan bu davr qadimgi mumtoz yunon falsafasi deb ataladi bu davrga ko'pincha suqrot demokrit aflotun arastu kiritiladi ayrim tadqiqotlarda suqrot va safistlar birga demokrit aflotun arastu alohida mumtoz davr sifatida mumtoz davr vakillari sifatida o'rganiladi endi mana shu jihatdan qarasak safistlar maktabi g'oyaviy nuqtai nazardan bir alohida falsafa falsafiy fikr paradigmasi sifatida olinsa kichik davrga tegishli bo'lsa ham nima uchun bunaqa qilib olinyapti chunki bu davr mumtoz falsafa va suqrotgacha bo'lgan davr yoki deylik natur falsafa o'rtasidagi o'tish paradigmasi vazifasini bajarib berdi shu nuqtai nazardan kelib chiqadigan bo'lsak ayni qonuniyatni sofistlar maktabi kelib chiqishiga tadqiq etadigan bo'lsak qadimgi safistlar juda ko'plab falsafiy qarashlarni ham o'rganishgan ya'ni o'zlarigacha bo'lgan davr falsafasini jiddiy ko'rib chiqishgan xususan parmenit pifagor kabi mutafakkirlar giraklit va hokazola epidokl anaksagor bo'lishi mumkin ko'rib chiqishgan va ular shunga amin bo'lishganki har bir mutafakkir ya'ni natur falsafa bilan shug'ullangan tabiat falsafasi bilan shug'ullangan olamning asosini tadqiq etgan har surgen, deyilik, ə, bir mutafakkir bu borada o'z fikrini ilgari surgan va o'z fikrini asoslab ham bergan masalan deylik o'zaro bir biriga keskin qarama qarshi ta'limotlar sifatida o'rganiladigan parminit va geraklit qarashlarini olib qarasak parminit olamning cheksiz doimiy ravishda o'zgarib turishini o'z qarashlari orqali asoslab bersa uzr geraklit o'z uz... geraklit o'zining qarashlarida olam cheksiz va doimiy tarzda o'zgarishini o'zgarib turishini har bir narsa bir shakldan ikkinchi shaklga o'tib turishini asoslab bersa parmenid buning aksini olamda xususan zinon ham biror bir o'zgarish harakat mavjud emasligini isbotlab berishga harakat qiladi qolaversa masalan parminitning shogirdi zinon o'zining aporiyalarida buni buning mazkur fikrning isbotini ham ko'rsatishga uringan anaksagor bir boshqa fikrni ilgari suradi falis uh, boshqa bir fikrni bir boshqa bir fikrni ilgari suradi melis boshqa bir fikrni ksenofan boshqa bir fikrni ilgari suradi hamma olamning asosiga bir yoki ikki yoki to'rtta yoki anaksagor singari ko'plab asoslarini qo'ygan bo'lishi mumkin va ular o'zlarining mazkur olam kelib chiqishi borasidagi qarashlarini u yoki bu darajada isbotlab beradilar boshqa mutafakkirlar esa biror bir mutafakkir bir fikrni isbotlasa boshqasi uni inkor qilgan holda o'zining fikrini isbotlab beradi mana bu nuqtai nazardan qaraganda safislar juda kuchli tadqiqotchilar nazariyotchilar va tahlilchilar sifatida bu jarayonni kuzatishgan va shunday xulosaga kelishganki har qanday fikr ayni paytda chin ayni paytda xato fikr sifatida ham isbotlanishi mumkin degan qarorga kelishgan va mana shu qarorga kelganliklari tufayli ham ular bir fikrni turli xil ko'rinishda isbotlashga buni keng amaliyotda odamlarni ishontirish ma'nosida qo'llashga uringanlar boshqacha qilib aytganda ular kuzatgan har bir mutafakkir olam haqidagi chin fikrni aytmayapti balki bu yerda natur faylasuflar nazarda tutilyapti suqrotgacha bo'lgan davr falsafasi vakillari nazarda tutilyapti balki o'zlarining fikrlari chin ekanligini isbotlashga uringanligiga guvoh bo'lishgan va bizning fikrimizcha shaxsan mening fikrimcha ham safistlarning bu boradagi ya'ni har qanday fikrning chinligidan ko'ra uni odamlarni o'sha fikrga ishontirish muhim ekanligi yoki har qanday fikrning ayni paytda xato va chin ekanligini isbotlash mumkinligi haqidagi yoki inson har qanday narsaning mezoni ekanligi har qanday fikrning chin yoki xatoligini ham inson belgilashi borasidagi qarashlari aynan Uh, mana shu uh, omillar tufayli ham shakllangan bo'lishi mumkin uh, boshqacharoq qilib aytganda bu omil ham uh, ular faoliyati va dunyoqarashini shakllanishida muhim o'rin tutgan albatta uh, har bitta mutafakkirni sofistlar maktabi vakillarini alohida alohida ko'rib chiqqanda bu borada uh, batafsilroq to'xtalib o'tishga urinamiz